Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Aziz YouTube qatnashchilari, men uchun qadrli bo'lgan aziz obunachilarim, sizlar Sohibjon Asror kanaldasiz, sizlar bilan yana men Sohibjon Asror. Men AliExpressdan Xitoyga mikrofon zakaz qilgan edim, mana yetib keldi. Hozir sizlar bilan birgalikda uni ochib ko'ramiz. Buni obzorini qilamiz. Qani qancha joydan oladi, qancha metrdan oladi, qanaqa qilib oladi? Buni bugun biz sizlar bilan birga tanışıp ötəmiz. Mənə açdıq bunu. Nimadan geldi? AliExpress Xitoydan zakaz qilgandim mənə. 13 gündə yetib geldi. 13 gün, 12 gündə yetib geldi mənə bu kitabçası. Qanaqa qılıb işlətish kerak yer haqqında. Tak, bunu içindən çıxıyıbdı mənə. USB kabel, zaryad ustroystvo, yəni zaryadkaya qoyuş. Tak, mənə bunun içində hazır açıb qoyarız. Mana bu menimcha bu nimaga? Kameraga ulash uchun perexodnik. Bu zaryadni shuning ustroystvosi. Mana bu mikrofonni mana bittasi. Ikkitaligini zakaz qilganman. Ko'pincha nimalarda intervyularda nimalarda ikkitalik kerak bo'ladi. Bu ikkinchi mikrofon. Mana bu menimcha mana bu o'zining bazasi bu mana. Mana yonida knopkalari bor ekan, mana qo'shdik. Mana yondi, yashil bo'lib yonar ekan. Xo'sh, mana bu mikrofon mana. Besprovodnoyu, faqat petlichkasi o'zi bilan komplekt ekan, bu oddiy emas, chunki bu arzonroq. Biz zakaz qildik uni. 20 ming yo 22 ming emas. Bor yo'g'i 3 ming rublga zakaz qildik, qanaqadir kuponlari bilan. Bizga 2750 rublgami tushdi bu. Mana bu yonini bosamiz, mana ishlar ekan. Tak, ovozni baland past qiladigan mana knopkalari bor ekan. Tak, mana ishladi bu ham. Xo'sh, ikkinchi mikrofonimiz mana. Bu ham mana yondi, ishlab turibdi. Mana bu zaryadchiga, ha. Bunga e'tibor bermagan ekanman mana. Bu ikkita mikrofonga mana birdaniga ikkita kelasini birdan zaryadkaga qo'yish mumkin mana. Bir tarafi USB, bir tarafi mana oddiy nima. Plus komplektida bor yo'g'i shu mana. Mana unaqa nimaga solingan, latimaslik uchun, ezilmaslik, qirilmaslik uchun juda chiroyli upakovka qilgan. Tak, tagida ishtima yo'q, mana ochib ko'rdik. Mana bu kitobchasi. Har xil tillarda tushuntirilgan mana. Qanday qiladi? Men uni buni zakaz qilmasimdan oldin YouTube'da qaraganimda bittasi obzor qilgan ekan, 60 metrdan aniq olganini ko'rganim uchun men qiziqib buni oldim. Puli ham uncha qimmat emas, bu jetni varan. Xullas endi aziz do'stlar, hozir mana bu yerga bugun qor yoqqan, stadionga shunday chiqamiz. Qor yoqqan bo'lishiga qaramay, sovuq shamol bo'lishiga qaramay, mana shuni bitta sinab ko'ramiz. Nima uchun stadionga chiqamiz? Stadionga chiqamiz deganim ochiq maydon, mana shunday metrlab chamalab ketaveraman. Necha metrda qanday oladi? Qolganini video davomida kuzatib boraverasiz. Qani unda ketdik, boshladik. Stadionga borib, qani necha metrdan olishini biz ko'rib chiqamiz endi. Arkadaşlar, Xitoydan kelgan yangi mikrofonumuz sınav görüşü için hazır statik kameranı o'rnatamiz. Mana stadionga keldik. Kamerada berganimizde. Mikrofonumuz statik olamiz. Birinchi navbatda statikni Thank you.
nechta metrdan olishini hisoblab ko'ramiz. Joyiga solamiz. Mana aziz yurtdoshlar, men ko'rdingizmi? Mana nimani uladik? Mikrofonni, bazani uladik kameraga. Mana ikkita mikrofoni bor. Men hozircha bittasini qo'shdim, bittasini sinab ko'ramiz. Xo'sh. Ovozni tekshirib ko'ramiz. Mana bu yerda yonida ovozni ko'taradigan joyi bor edi. Ovozni to'liq ko'tarib olamiz. Ichkani mana bu yerga qistiramiz. Malarimiz uchib ketib qolyapti, shamol, sovuq. Mana men hozir to'g'risi qadam-qadam qilib ketaverayin. Tak. 1 2 3 4 5 metr. Mana 5 metrda qanday olyapti mana ovozni? Nimada mikrofon mana bunday turibdi. Mana bu 5 metr. 1 2 3 4 5. Mana bu 10 metr bo'ldi. 10 metrdagi ovoz. 1 2 3 4 5. Mana 15 metr uzoqlashdim kameradan. 1 2 3 4 5. 20 metr uzoqlashdim kameradan. Ovozim hammasi zapsda ko'rib boriladi. 1 2 3 4 5. Mana 25 metr mini stadionni o'rtasiga kelib turibman. Kamerada qanday ko'rinayapman bilmadim. Men nima kameradan uzoqdaman 25 metr. Mana yana ketaveramiz endi ovozni. 1 2 3 4 5. 30 metrga keldim. Mana 30 metrda ovozim qanday boryapti? Mana 30-chi metr bu. 1 2 3 4 5. 35 metr bo'ldi. Ovozim qanday boryapti? 1 2 3 4 5. Kameradan 40 metr uzoqlashdim. Ovozim qanday boryapti? 1 2 3 4 5. Mana 45 metr. 1 2 3 4 5. 50 metr bo'ldi mana stadion. 50 metrlik ekan znachit. Endi plus minus endi biz primerni aytamiz. Quyosh nima qilyapti? 1 2 3 4 5. 55 metrda qanday olyapti mana ovozimni? 55 metrga keldim. 1 2 3 4 5 mana 60 metr. Abishat qilganda 60 metr mana do'stlar. Endi biz mayli mana nima uchun 70 metrni ham sinab ko'ramiz mana. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 70 metr joyda sinab ko'ryapmiz mana. 70 metrdan endi men orqaga qaytaman. Tak, mana primerni 60 metr joyimga keldim. 60 metrga keldim mana. 1 2 3. Mana bu 50 metrdan olinadigan joyi. Ha, xullas hozir endi ikkinchi mikrofonni sinab ko'ramiz. Chunki ikkitaligini zakaz qilganmiz. Hozir ikkinchi mikrofonimizni podключить qilamizda. Nimani to'g'risidan emas. Bir stadionni bu burchagidan aynan o'sha kamerani to'g'risidan emas. 10 metr, 15 metr uglovoydan ketamiz hozir. Sinab ko'ramiz hozir. Ovozni ko'tarib olamiz. Petlichkani aynan o'sha joyga qistiramiz. Bir xil chiqish kerakda chunki. Mana ketdik yana. Mana ber. Mana ber 5 metr mana. 5 metrdagi ovozim.
Bunu sonuçta çok çözüp oturmuyorum. Bana bu 10 metr. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20. Bana bu joy. Bana bu stadion center. Hoş. Center 25 metr. 25 metr uzaklık. Bana bu yerler. Tak. 25 bo'lsa yana 10 metr 35 metrlar yurdim mana. Mana bu joyga kelsak mana 40 metr. 40 metrdamiz mana. Endi 40 metrdan keyin mana bu yerlar 45. Mana bu yerga kelamiz. Yana mana 50 metr. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ana az yurtdoshlar, mana bu yer 60 metr. Bu abishat qilgan nimasi metri. Instruksiyasida abishat qilingan metr 60 metr. Mayli, yana bunda ikkinchida ham mana shu 70 metr joydi. 70 75 metr chamasida mana shu joyni hisoblaymizda. Endi obratni qaytishimga kamerani to'g'risidan emas, qana mana bu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 14 yerda 15 metrlar chamasi ugul bo'lib boraman endi. Yana qaytayapman. Ugloviy hisoblansa mana shu joyda gideta o'sha joygacha to'g'risidan 60 bo'lsa, mana bunday qiyasiga gideta 65 metrlarda turibman men hozir. Mana shundaysiga boramiz. Mana bu yerda gideta 50 metr, 55 metr chamasi. Xullas, mana shu mikrofonni tekshirib ko'ryapmiz. Xo'sh, mana bu joyda men ko'rinayapmanmi kan bu operatorga aytmayapmiz-da buni. Xullas, qalam mana shu stadionda mana shu obzorni qildik. Yoqsa bitta like qo'yib qo'yasizlar. Sizlarga rahmat. Mana yetib keldim kameraning oldiga. Endi men kamerani o'zini yoniga qoldirib bir sinab ko'raman. 3-4 metrlarda petlichkani o'zimga olishim shart bo'lmagan holda qanday oladi mana buni ham sinab ko'ramiz. Bittasida sinab ko'rsak bo'ldi. Bu mana mikrofon o'zida qoldi. Yana 5 metrdan gapiraman. Assalomu alaykum aziz qatnashchilari. Mana shunday 5 metr aroqda mikrofon menda yo'q, mana kamerani o'zida qolgan. Buni bir tekshirib ko'ramiz mana. Aziz yurtdoshlar, men buni endi boshida ko'rsatib o'tgan edim, sizlarga yana ko'rsatib o'taman. Bu nimada? Video boshida ko'rsatib o'tgan edim. Hay mayli, mana yanada tushunarli bo'lish uchun mana gideta 80 santimetr deyilgan. Menimcha 80 santimetr chiqmaydi bu kabeli. Bir 50 santimetr bora, bir 60 santimetrlar borda mana. Mana bu yerga sop qo'yamiz buni. Aslida nima qilib turib, mana bu yerga qistirib qo'yasiz buni. Mana shuna kissaga sop qo'ysa ham bo'lar ekan mana. Xullas. Mana shunday. Nima tushib ketdi mayli. Kamerani mana shu yerga qo'ygan edim. Sizlarga mana stadion, stadion. Kamera mana shu yerda turgan edi bu chiziqda. 5 metrlik deb men mana bu chiziqni hisobga olib aytgan edim. 5lik chiziqni. Xullas qalan, balkim plus minusi bordir. Ya'ni uning uchun men uzr so'rayman. Premierni aytayapman. Stadionni hisobga biz stadionni hisobga oldik 50 metr. Mana sizlarga endi yana tushunarli bo'lish uchun hozir kamerada yaqinlashtirib men qayerga borganliklarimni yaqinlashtirib, uzoqlashtirib mana men ketyapman. Mana bu joy 10 metr bo'lsa, mana bu 15. Xullas olaylikki, mana men mana bu
25 metrga keldim mana yana 25 metr. Qanday ko'rinayapmanmi? Yaqinlashtirib nima qilib? Mana shu stadionni bu boshi, bunisi bu boshi. Bu yerda bolalar o'ynab yuribdi. Mana men bu tomonga yuraman. Ularga mushayt qilmayman. Mana gideti. Men uzoqlashyapman mana. Ovozim qanday boryapti? Lekin hozir sovuq i yaxshigina shamol bo'lib turibdi, shamol esib turibdi. O'shani hisobiga ham qandaydir pamih berishi mumkin balkim. Endi nima deydi? U buncha uzoqlikda endi hech kim vlog olmasa kerak. Ba'zi birovlar uchun nimalardir misol isbotlab berish uchun kamerani uzoqdan qo'yib oldiga borib nimanidir olmoqchi bo'lsa, menimcha mana shu taraf bo'yicha mana shu kamera mikrofon juda qo'l keladi. Mana men mana shu har xil uzoqliklarga yurib mana nima qilib ko'rsatyapman. Mana endi burchagiga o'taman. Mana qor yoqqan Sankt-Peterburgda bugun birdan erib ketyapti, bir tomondan quyosh chiqyapti. Xuddi bahorda havosidek havo bo'lib turibdi. Aziz do'stlar, men buni obzor qilishimdan maqsadim men o'zim ko'p ikkilandim. Yana bitta mikrofonimiz bor, bilsalaring, katta blogerlar ham ishlatib yuribdi. Narxi 17 ming bo'ldi. Endi olaman deb mana shu zakaz qilaman degan vaqtim 20 mingga chiqdi, 22 ming bo'ldi. Keyin o'ylab-o'ylab sizlar tanisizlar Alisher aka, Alisher Gagra kanalining admini. Sohibjon dedi, keling dedi, mana shuni bir sinab ko'raylik. Siz uni emas, buni zakaz qiling dedi. Ham budjetni variant bo'lyapti degani uchun biz aziz yurtdoshlar mana shuni AliExpressdan 15 ming rubl emas, 20 ming rubl emas, atiga 3 ming rubl deb qo'ygan edi. 3 ming rublga biz nima qildik? Zakaz qilgan edik, qanaqadir kuponlar, skidkalar bilan. Endi hozir to'shni esimda yo'q. 2700 50 mi, 2700 mi, 2800 rubl o'sha atrofda 3000 ga ham bormadi. Mana shunday ishlayapti. Menga yoqdi bu mikrofon, hech qanday jalbi yo'q. Hozircha endi yangi, hali birinchi marta mana shu sizlarga obzor qilib ko'rsatyapman. Mana stadion, mana nima. Endi tushunarli bo'lish uchun boshqa hozir bilasizlar, karantin, pandemiya vaqtida mana shu stadionga chiqib obzor qilishdi. O'zimga ma'qul qildi. Ko'rdim. Bu yerda ham bolalar bor ekan bugun mana. Xullas qolon shu bizni mikrofonimiz nima deydi? Sizlarga obzorimiz ma'qul tushgan bo'lsa bitta-bitta like bosasiz, qo'ng'iroqchani bosib qo'yasiz, yangilarga ham yetib borish uchun. Agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya qilib qo'yishingizni iltimos qilamiz. Rahmat hammalaringizga. Shu bilan obzorimizni yakunlaymiz.